Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda Surxondaryo viloyat jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan 2023 yil davomida ma'muriy nazorat o'rnatish bilan bog'liq ko'rilgan ishlar bo'yicha ma'lumotlar berib o'tiladi. Hisobot davriga ko'ra, 2023 yilda Surxondaryo viloyat jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan jami 513 ta ma'muriy nazorat o'rnatish bilan bog'liq materiallar kelib tushgan. Shundan 508 nafar shaxsga nisbatan ma'muriy nazorat o'rnatilgan. 2 defa şahsga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar ko'rmasdan qaytarilgan. 3 nafar shaxslarga nisbatan ko'rilgan taqdimnomalar esa qanoatlantirishdan rad qilingan. Ma'muriy nazorat o'rnatilgan shaxslarning 57 nafari 60 yoshdan oshganlarni tashkil qilsa, 22 nafari esa ayollarni tashkil etadi. O'zbekiston Respublikasining jazoni ijro etish muassasalarida ozod qilingan ayrim toifadagi shaxslar ustidan ma'muriy nazorat o'rnatish to'g'risidagi Qonunning 6-chi moddasiga, ushbu qonunning 8-chi moddasi 1-chi qismida nazarda tutilgan shaxslar mavjud bo'lganda, quyidagi voyaga yetgan shaxslarga nisbatan ma'muriy nazorat o'rnatilishi belgilab o'tilgan. Bunga ko'ra, sud tomonidan o'ta xavfli retsidivist deb topilgan shaxslarga nisbatan og'ir yoki o'ta og'ir jinoyatni sodir qilib, sud tomonidan ozodlikdan mahrum qilingan shaxslarga nisbatan har qanday qasddan qilingan jinoyatlar uchun 2 yoki undan ortiq Ozodlikdan mahrum qilingan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksiga binoan og'ir yoki o'ta og'ir jinoyat hisoblanadigan qilmishlarni sodir etganlik uchun boshqa davlat hududida ozodlikdan mahrum qilish tarzidagi jazolarni o'tab chiqqan shaxslarga nisbatan ma'muriy nazorat o'rnatiladi. Bundan tashqari, ma'muriy nazorat sudlanganligi olib tashlangan va sudlanganlik muddati o'tib ketgan shaxslarga nisbatan qo'llanilmaydi. Ushbu qonunning 8-chi moddasi 1-chi qismiga asosan ma'muriy nazorat o'rnatish zarurligi to'g'risidagi asoslantirilgan taqdimnoma sudga taqdim qilinganda sudga quyidagilar tomonidan yuboriladi. Sud tomonidan o'ta xavfli retsidivist deb topilgan shaxslarga nisbatan ularni ozod etishdan kamida 1 oy oldin jazoni ijro etish muassasasining boshlig'i tomonidan jazoni ijro etish muassasalarida turgan og'ir yoki o'ta og'ir jinoyatlar sodir etganligi uchun ozodlikdan mahrum qilishga hukm etilgan yoxud har qanday qasddan qilingan jinoyati uchun 2 yoki undan ortiq ozodlikdan mahrum qilishga hukm etilgan shaxslarga nisbatan agar ular jazoni o'tash davrida belgilangan tartibda saqlash rejimini qasddan buzuvchilar deb ko'rsatilgan bo'lsa, ularning ozod etishdan kamida 1 oy oldin jazoni ijro etish muassasasining boshlig'i tomonidan jazoni ijro etish muassasalarida ozod etilgan shaxslarga nisbatan sudlanganlik holatining tugatilishi yoki sudlanganlikni olib tashlanishi muddatlari doirasida ichki ishlar organining boshlig'i tomonidan ushbu shaxslar jazoni ijro etish muassasalaridan ozod etilgandan keyin 1 yil ichida 2 yoki undan ortiq ma'muriy huquqbuzarliklar sodir etganligidan dalolat beruvchi materiallar asosida sudga yuboriladi. Shuningdek, tuman shahar sudlari tomonidan 2023 yil davomida ko'rilgan ma'muriy nazorat o'rnatish bilan bog'liq materiallar bo'yicha yuqori instansiyada ko'rilgan sud qarorlari bekor qilingan va o'zgartirilgan ishlar mavjud emas. Bundan tashqari, Surxondaryo viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan mazkur toifadagi ishlar bo'yicha 2023 yilda ko'rilgan taqdimnomalar bo'yicha qabul qilingan sud qarorlari yuzasidan materiallar umumlashtirish natijasiga ko'ra tuman shahar sudlariga quyidagi takliflar berilgan. Ushbu toifadagi ishlarni ko'rishda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi va O'zbekiston Respublikasining jazoni ijro etish muassasalarida ozod qilingan ayrim toifadagi shaxslar ustidan ma'muriy nazorat o'rnatish to'g'risidagi qonuni, shuningdek O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2015 yil 18 sentyabrdagi sudlanganlik holati tugallanishi va olib tashlanishga oid qonunchilikni qo'llash bo'yicha sud amaliyoti to'g'risidagi 13 sonli qaror talablariga qat'iy rioya etishlari umumlashtirish natijasi bo'yicha aniqlangan xato va kamchiliklarga kelgusida yo'l qo'ymaslik borasida tegishli chora tadbirlar belgilash uchun viloyat sudining kengaytirilgan navbatdan tashqari rayosat yig'ilishida barcha sudyalar ishtirokida muhokama qilinib, axborot tizimida yo'l qo'ygan xato va kamchiliklarni bartaraf etgan holda elektron hisoblar to'g'ri shakllantirilishini ta'minlash taklif etilgan. Shuningdek, jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan joylarda ma'muriy nazorat o'rnatilgan shaxslar bilan kelgusida huquqbuzarlik va jinoyatchilikni sodir etmaslik borasida bir qancha targ'ibot tadbirlari amalga oshirilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.